Assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari. Sevimli futbol kanalida futbol olamining eng so'nggi yangiliklari. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang. 2021-yilgi futzal bo'yicha jahon chempionatiga qur'a tashlandi. Unda O'zbekiston futzal terma jamoasi Gvatemala, Rossiya hamda Misr terma jamoalari bilan birgalikda B guruhidan o'rin oldi. Mundial bahslari 12 sentyabrdan 3 oktyabrga qadar Litva mamlakatining 3 shahrida o'tkaziladi. Argentinalik sobiq hujumchi Sergio Aguero Barselonaga ketishidan avval Manchester City klubi xodimlariga sovg'alar ulashdi. 60 nafar xodimning har biriga qiymati kamida 1300 funt sterling, chamasi 1845 dollar turadigan Hublot va Tag Heuer esdelik soatlarini tuhfa qildi. Qo'shimchasiga u xodimlar o'rtasida lotereya o'tkazib, yutuqqa Range Rover Evoque avtomobilini qo'ydi. Italiyalik mutaxassis Carlo Ancelotti rasman Realga yangi bosh murabbiy sifatida e'lon qilindi. Ancelotti 2013-yildan 2015-yilgacha ham qirollik klubini boshqargan. Uning qo'l ostida jamoa Chempionlar Ligasi, klublar o'rtasidagi jahon chempionati, Ispaniya Kubogi va Super Kubogida g'olib bo'lgan Everton o'tgan mavsumda italiyalik mutaxassis qo'l ostida Angliya Premier Ligasida 10 o'rinni egalladi va Yevro Kuboglarga yo'l ola bilmadi. Evertonda Ancelottining o'rnini Wolverhampton bosh murabbiyi Nuno Espirito Santo egallashi kutilmoqda. Turkiyaning ushbu mavsumdagi chempioni Beşiktaş klubi O'zbekistonlik 17 yoshli futbolchi Asatilla G'ayratillayev bilan shartnoma imzolaganini e'lon qildi. Ushbu 2004-yil Toshkentda tavallud topgan yosh iqtidorli futbolchi kelasi mavsumdan boshlab Beşiktaşning o'rinbosarlar tarkibida faoliyatini boshlashi ma'lum qilindi.